İsim Saparbayev Muhtar, hazır yaşım 20'de. Node.js'ga asoslangan web dasturlash kursuna o'qishman. Data kelishini oldim, o'zim kompyuter yani o'zim aytmoqchi jinnisi bo'lganman aslida. O'zim personalni montaj sohasini o'rganganman. Shundan boshlanib, data haqida bir ikki do'stlarimdan eshitganman, undan keyin qiziqib ko'rganman, qarasam, o'zi biron bir data yo'nalish tanlashdan oldin inson o'zini savol berish kerak. O'zining jihatlarini ko'rib chiqish kerak. Misol uchun kimgadir moda ranglar bilan ishlash kerak. Demak, bu inson frontga o'zini tortadi. Demak, o'zini bir jihatni ko'ra olgandan keyin bir yo'nalishni tanlasa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Tanishim kerak. Bu web dasturlash sohasida bilimlarim o'xshatadigan bo'lsak, iPhone'ni A harfini bilmaydigan odamga o'xshar edim. Vaholanki iPhone'da A harfi yo'q. Shu darajada bilmasdim, lekin hozirgi kundagi ahvolim bilan bir 2-3 oy oldingi ahvolimni solishtirib ko'radigan bo'lsam, xudoga shukr, odamga o'xshab qolganman ancha. Bizlar bir shunday ahvol bo'lib qolgan, bizlar foundation kursidan oldin bo'lib qolganmiz, bizlardan keyin foundation kursi ochilgan. Shu sababli to'g'ri Node.js guruhiga o'tib ketganmiz, lekin bu guruh ham hozir 3-chi guruh hisoblanadi, chunki birinchi guruhimiz tarqalib ketgan ba'zi bir sabablarga ko'ra. İkinci kursum JavaScript kursundan bir ay o'qib olganman. Endi xudo xohlasa şu kursunu oxirgacha davom qildiraman degan umiddaman. Frontend yoki backenddan ketish kerak. Ko'pchilik backend qismini qiyin deb o'ylaydi, shuning uchun tanalish ham kerak. Uchalik ko'p emas Xorazmda backendchilar, chunki rostdan o'zining yarasha qiyinchiliklari bor. Tanlashimdan sabab hech bo'lmaganda biron bir jihatni ko'ra bilish kerak shu yo'nalishda. Menga esa orqa fonda ishlash yoqadi, chunki backendchilarning qilgan ishini xohlagan odam ko'rib bilmaydi. Birinchi bo'lib kiradigan odam saytga frontendchilar ishini ko'radi. Backendchilar ishini hech kim ko'rmaydi. Orqa fonda qolib ketadi. Shu sababdan men backendga qaytdim. Ijtimoiy tarmoqlar yaxshi rivojlangan, xudoga shukr, shularda ham reklamalarni ko'rganman. Lekin qo'rqqanman, to'g'risi nechik narsa ekan bu, qayerdan kelish kerak ekan, men olamakanlar. Qarasam, kelib ko'rdim, yaxshi tushuntirishlar berdi Gulruh menejerimiz. Shundan keyin eng birinchi bo'lib qo'rqining kishi, hozir ham ko'p insonlar bor, data masalan Instagram yoki Telegram tarmog'ida kuzatadilar, o'zlarini qo'rqadi. Emi borsam bo'lamikan, bo'lamikan, menda o'xshimikan degan savollar ko'p bo'ladi. Shuning uchun ham eng birinchi odam ichinda o'zini qo'rquvni yenga bilish kerak. Bir qadam bosib ko'rish kerak. Bosib ko'rmayancha bilib bo'lmaydi nima bo'lishini. Dasturchilikda hech qachon oson deb bo'lmaydi menimcha. Bu sohada 3 yildan beri ishlab turgan dasturchilar menimcha buni tasdiqlasa kerak, chunki yildan yilga yangi dasturlashtirishlar qo'shilib turibdi, yildan yilga o'zgarishlar bo'lib turibdi. Shularga responsiv holatda moslashib ishlaydigan dasturchi. Hozirgi kunda Jalol o'qituvchimiz ham buni yaxshi tushuntiradi, juda yaxshi. Deyarli har bitta o'quvchi bilan отдельный shug'ullanib turibdi, shuning uchun men hurmat qilaman bu insonni. Dars o'tish metodikasi juda ham yaxshi. Hozirgi kunda berdigan bilimlar xudo shukr esimda qolib turibdi. Agar shu ketishda xudo xohlasa ketadigan bo'lsak, nimadir chiqadi. O'zbekiya keyin eng birinchi odam kursni haqida ma'lumot olgandan keyin eng birinchi narsa pul topish. Shuncha son pul topdim. Lekin o'zining ahvolidan alim ma'lum xabari yo'q, lekin pul topish haqida savol beriladi. Bu sohada pul topish eng birinchi odam navbatda o'zini yetarli darajaga chiqarib olish kerak. Kuchoy kod yozib, dastur chop ketdim deysan, to'g'ri emas. Kamida 1-2 yillik o'z ustida ishlagan tajribalari, xatolari o'zidan pishgan odamgina tarlicha bir ko'nikmaga ega bo'lgandan keyin ishlashi mumkin. Men ham hali plan rejalarimda dasturchilikni 6 oydan keyin tugatib, ish qidiraman degan rejalarim yo'q. O'zim ustida mukammal darajada ishlab, 1-2 yil kamida ana undan keyin yosh bo'lmaganda freelancer saytlarda ishlash niyatlarim bor. Xudo xohlasa yana 3-4 yildan keyin Xorazmdan IT sohasi juda ham rivojlanib ketadi. IT kompaniyalar ochilib ketishi mumkin. Ana shunda dasturchilar kerak bo'ladi bunday kompaniyalar. Data kemasidan oldin aniq bir reja asosida logistikni o'ylab bir ish qilmas edim. Deyarli miyam ishlatmas edim. Keldi, qilindi, ketdi. Bu yer ekandan keyin dasturchilik eng katta foydasi ham shu deb o'ylayman. Miyani zinglab qo'ygan qismlarni juda ham yaxshi ishlatadi. O'ylanish natijasida logika yaxshi ishlashni boshlaydi. Shundan keyin jiddiyroq qarashni boshladim har bir ish uchun. Muammoni Shahzod Sabirov aytganlaridek bir butunligicha emas, qismlarga bo'lib-bo'lib hal qilish ko'nikmasini o'zimda hosil qildim. Datani nafaqat tavsiya etaman, reklama desam bo'ladi. Albatta kelinglar datani, hech bo'lganda miya yaxshi ishlashni boshlaydi.